Selamun aleyküm aziz dostlar, abone olmayı, sizler Arzon Davuda kanalda sizler. Sizler bilen, Qo'qon optim bozorlaridan yangiliklar ve ayak kiyimler narxi bilan tanıştırışta devam etmemiz. Bizde Xitoy tovarlar, bugünkü yangiliklarimiz Xitoy tovarlar bo'ladi, narxlar bilan tanıştırıp o'tamiz. Bu mesela boshladik. Birinchi o'rinda mana shu itiklar bilan tanıştırıp o'tamiz. Bular Xitoy 6 tali modellar. 6 ta bo'ladi pachkada. 38 razmeri 2 ta bo'ladi. Qolgan razmerlari bittadan chiqadi. 36, 37, 38, 39, 40 bo'ladi. Zami shohlaganlar, yana zami shivisi bor. Ichlari nachos bo'ladi buni. Rasa hozirgi havolarga mazah kiyiladi. Padoshlari ham juda baland emas. Padoshlari ham juda ham yaxshi. Modellarimiz har xil, lekin narxlarimiz bir xil. Standart. Etiklarda narxi bir xil standart bo'ladi, xudo xolasa. Narxlarimiz yengil, juda qimmat emas. Ko'rishlik mumkin. Xo'p. Buna splashnoy xohlaganlarga splashnoy bor mana. Ko'rishlik mumkin. Splashnoy. Yengil, juda ham yengil. Xo'p, keyin. Bularimiz ham chiroyli. Buni ham ikki xili bor buni mana. Eko kojaligi bor. Yomg'ir sochillarga kiygani bu. Bu endi zamshivi. Buni sal ehtiyot qilib kiyiladi yomg'ir sochilda. Modellarimiz juda ham ko'p. Yana Telegram o'tadi hozir. Burchida Telegram kanal bo'ladi. O'sha yerga kirib ko'rib Telegramda yozsalaring nomer ham o'tadi. O'sha yerdan yozsalaring biz sizlarga podrobliroq tushuntiramiz. Kanalimizda juda ham ko'p assortiment bor. Bularimizning narxi mana shu yerda ko'rib turgan hamma etiklarning narxi mana shu ko'rsatib o'tganlar hammasi 120 ming so'm. Mana shu hammasi shu narxda. Keyingi mahsulotlarimiz bilan tanishtirib o'tamiz. Bular ham Xitoy mahsuloti, bular ham 6 tali, 38 2 ta. Bularimizning narxi skidkada 59 ming so'mdan. Bular mana yupqa ichi nachosli, bundan uncha ko'rinmayapti mana. Yollari yupqa nachosli. Bahorga, erta kuzga mana havo yengil bo'lgan kunlar bemalol kiyilaveradi bularning. Hammasi mana shular 59 ming so'mdan Xitoy mahsuloti. Keyingi mahsulotimizni bilan tanishtirib o'taman. Bunisi ham Xitoy mahsuloti, mehli xohlaganlarga, ular mehli. Mana oqi juda ham chiroyli ekan. Buni senda pachkada chena qilib qolganga nima bo'lgan, qayrilgan, kiyganda yoyilib ketadi. Keyin mana unaqa makasiymachalarimiz bor. Makasiymachalar. Narxlar juda ham yengil. O'zi ham yengil, narxi ham yengil. 39 ming so'm. Keyingi mahsulotni tanishtirib o'tamiz. Mana buni hozir ikki xil varianti bor buni. Oldida mana toshchasi bor, keyin mana Eko Koji. Bularimizning narxlari 39 ming so'mdan. Bu ham 39 ming so'mdan. Bu ham 39 mingdan. Bu krasovka forma va krasovka xohlaganlarga. Xitoy mahsuloti. Narxlari juda ham yaxshi. Bularimiz bizam skidkada bularam. Bular ham 65 ming. Shunaqa 65 ming, 70 ming sotilgan hozir skidkada. 49 ming so'm. 49 ming so'm. Kimga qiziq bo'lsa yozib olasizlar, bular soni cheklangan, ko'p emas. Keyingi mahsulotlar bilan tanishtirib o'taman. Bular yupqa nachosichi, nachosli yupqa. Mana videoda ko'rinarmikan? Mana yupqa nachos kiyilaveradi buni ham. Bular narxi bilan tanishtirib o'tamiz. Bular ham Xitoy mahsuloti. Bularda ham 38 2 tan 36 ming. 36 razmer bu. Bularchi o'sha nimalar, Eko Koja deydi. Teri o'rnini bosuvchi mahsulot deydi. Ichi ham shunaqa buni. Nimaga? Bahorga, kuzga yaxshi bular. Bu ham shunaqa. Buni narxi mana shu uchalasini narxi 69 ming so'mdan 69 ming shu uchalasini. Keyingi bularni bilan tanishtirib o'tamiz. Mana shu ko'rib turganlar hammasi bir xil narxda bo'ladi. Ana qasa. Qaytaman, hozir yudaman.
Bu 59 ming so'm narxi bular. Bular paytida 90 ming, 100 ming ham sotilgan bular. Hozir juda ham katta skidkaga tushdi bular mana. Mana shu 59 ming so'mga juda ham zo'r narx. Bemalol olib 100 ming, 100 mingdan 150 ming qo'yib ham sotib olasizlar buni. Bular ham shu narxda. Ali nimada? Hujjatdan turgan joyimizda o'tiramiz. Bular ham. Hammasi 59 ming so'mdan. Kimga qiziq bo'lsa, nomerlarni qoldiramiz, Telegram gruppalarimiz o'tadi. O'shandan yo Telegram gruppaga shunda o'tinglarga, o'tolmasalaring, telefon qilinglar, o'zimiz gruppaga qo'shib qo'yamiz. Keyingi mahsulotimiz bilan tanishtirib o'taman. Buni narxi ham 59 ming so'm. Xitoy mahsuloti. Juda ham yengil ekan. Ko'cha kuyiga, pastyanniga kiyib yurgan juda ham zo'r narsa. Xo'p. Keyin mana bu bir pachkadan qolgan narxlari juda ham qiziq. Mana shu nech pul deb o'ylaysizlar mana shu? Bir pachkadan qolgan bulardan. Kimga qiziq bo'lsa, tezda Telegramga o'tamiz, yoki telefon qilamiz, narxlari qiziq bo'lsa, kim ulgurib qolishni xohlasa, mana 60 ming so'mdan, 60 ming so'm bir pachka qolgan. Bularimiz 85 ming so'mdan bir pachkadan qolgan. Qolganlarimiz ham bor, lekin mana shular bir pachkadan qolgan. Kimga qiziq bo'lsa, yozib olasizlar. Hammaga rahmat.